Bugungi videodarsda atrofiya, aplaziya hamda gipoplaziya haqida gaplashamiz. Eng mayda muskul tolasidan boshlab, to ulkan kitgacha hammasi organizmimizning struktur funksional birligi bo'lgan bittagina hujayradan o'sadi, ko'payadi, rivojlanadi va avlod qoldiradi. Ayrim payt o'sish kuzatilmaydi yoki orqaga qaytadi. Buni vaziyatga qarab atrofiya, aplaziya hamda gipoplaziya deb ataymiz. Atrofiya A. inkor etish, trofiya ya'ni trofika oziqlanish buzilishi natijasida kelib chiqadi. Aplaziya A. inkor etish, plaziya rivojlanish. Bunda organning rivojlanishi kuzatilmaydi. Gipoplaziya gipo bu pasayishi, plaziya rivojlanishi, ya'ni rivojlanishdan ortda qolishi. Endi atrofiya haqida gaplashamiz. Atrofiya bu hujayralar organ va to'qimalarning demak razmerda kichrayishi. Bu o'sish davridan keyin, yetuk o'sish davridan keyin kuzatiladi va bunda hujayralar soni kamayishi yoki hujayralar o'lchamda kamayishi kuzatilishi mumkin. Hujayralar soni kamayishi apoptoz mexanizmi asosida boradi. Apoptoz bu hujayralarning programmalashtirilgan o'limi hisoblanadi. Vazn tashlash jarayonida bir necha haftadan bir necha oy davom etsa, bunda adipositlar soni kamayish bilan boradi va bu jarayon qaytar hisoblanadi. Bu jarayonni davomiy qilsak, ya'ni oylar va yillar davomida davom etsa, adipositlar apoptozga uchraydi va bundan keyin vazn yig'ish anchagina murakkab hisoblanadi. Endi hujayralar o'lchami kamayishi bu murakkabroq jarayon hisoblanadi va bunda nerv kumari regulyatsiyasining buzilishi va ubiquitin proteosoma yo'li ishlaydi. Bilamiz, hujayralarimizni skeletini bizda sitoskelet hosil qiladi. Qarigan hujayralarimizda yoki ishemiya tufayli, oziqlanish buzilishi tufayli hujayralar ubiquitin oqsili tomonidan belgilanadi va 4 ta ubiquitin oqsili kelib birikkandan keyin proteosomaga signal boradi. Proteosoma kelib belgilangan oqsilni parchalashda ishtirok etadi. Bundan tashqari bu jarayon eskirgan organellalarda ham kechadi va ularni fosfolipid qavat bilan o'rab oladi va natijada vakuola hosil bo'ladi. Vakuola lizosoma bilan qo'shilish natijasida lizosoma tarkibidan fermentlar chiqib organlarni parchalaydi. Endi muskul atrofiyasi muskullarda uzoq vaqt harakat bo'lmaganda kelib chiqadi. Bu asosan yotoq rejimidagi kasallarda, gips bilan yotgan kasallarda uzoq vaqtli dars davomida kelib chiqadi va bu qaytar jarayon hisoblanadi, ya'ni mashqlar natijasida o'z holatiga qaytadi. Endi bundan farqli tomoni kakiksiya bunda qaytmas jarayon hisoblanadi va asosan spid va onkologik kasalliklarda uchraydi. Bundan tashqari atrofiyani fiziologik turi ham mavjud. Bilamizki, cimus, vilochkovaya jeleza bu organ yoshlar va qarilarda ikki xil massasi nisbatida bo'ladi. Yoshlarda massasi katta va qarigan sari massasi kattalashib, kichiklashib boradi. Timusning asosiy funksiyasi T limfatsitlarni yetilishda ahamiyatli hisoblanadi. Yosh o'tishi sari ular involyutsiyaga uchraydi. Ya'ni bunda fiziologik atrofiyaga uchraydi. Endi aplaziya va gipoplaziya haqida gaplashamiz. Aplaziya va gipoplaziya bu embriogenez davrida buzilishlar natijasida kelib chiqadi. Aplaziyada prekursor hujayralar umuman bo'lmaydi. A gipoplaziya bundan farqli tomoni prekursor hujayralari bo'ladi, lekin ularning soni kamaygan hisoblanadi. Aplaziyada organ umuman rivojlanmaydi va bu og'ir jarayon hisoblanadi. Dijorji sindromi haqida gaplashsak, bu 22-chi xromosomada deletsiya natijasida yuzaga keladi va bunda timus rivojlanish ortada qolib, timus aplaziyasiga uchraydi va natijada T hujayralar yetishib chiqishi differensirovkasi buzilishi natijasida bunda immunodefitsit kelib chiqadi. Qaysi turdagi immunodefitsit desak, hujayraviy tipdagi immunodefitsit. Endi gipoplaziya haqida gaplashsak, gipoplaziya rivojlanishdan ortda qolish bu demak atrofiyaga nisbatan ko'proq uchraydi va kichikka nisbatan osonroq hisoblanadi. Bunda prekursor hujayralar soni kamaygan sababli organ va to'qimalarda razmeri kichiklashib boradi.
ko'z nervi gipoplaziyasi bunda ko'p turmizki, ko'z nervi juda ingichkalashib ketgan va bunda o'zgarishlar ko'rlikdan to normalgacha o'zgarishi mumkin. Endi hammasini umumlashtiramiz. Atrofiya, aplaziya, gipoplaziya bu demak hujayralarning to'qima va organlarning razmerda yoki hujayralar soni kamayishi bilan boradi. Atrofiya bunda aytib o'tdik, o'sish va rivojlanish yetuk bo'lgan organlarda rivojlansa, aplaziya bilan gipoplaziya embrionlar joy rayoni buzilishi natijasida yuzaga keladi va aplaziyada to'liq prekursor hujayralar rivojlanishdan ortda qoladi. Gipoplaziya bundan farqli tomon prekursorlar bo'ladi va ularning soni kamaygan bo'ladi. Sizlar bilan Buxoro davlat tibbiyot instituti 5-kurs talabasi Rahmatov Erkinjon bo'ldi. Ajratgan vaqtingiz uchun rozi bo'ling. Kamchiliklar uchun uzr. Keyingi videolarda uchrashguncha xayr. Kanalga obuna bo'lishni unutmang.